Prezidentimizning O'zbekiston Respublikasi jamoat xavfsizligi konsepsiyasini tasdiqlash va uni amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni va avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash va o'lim holatlarini keskin kamaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi hamda Vazirlar Mahkamasining ta'lim muassasalarida yo'l harakati qoidalari targ'ibotini kuchaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror ijrosini ta'minlash maqsadida kuni kecha Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumanida joylashgan Semurg bolalar sog'lomlashtirish oromgohida Yashil chiroq musobaqasining respublika bosqichi o'tkazildi. Mamlakatimizda so'nggi yillarda yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash tizimini takomillashtirish, ayniqsa bolalar ishtirokidagi yo'l transport hodisalarini oldini olish va ularning sabablarini chuqur tahlil qilish bo'yicha keng qamrovli tashkiliy chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Prezidentimiz tomonidan tasdiqlangan xavfsiz va ravon yo'l umummilliy dasturi ijrosini ta'minlash maqsadida hozirgi kunda respublika bo'yicha 1875 ta umumta'lim maktablarida yo'l harakati qoidalarini o'rgatish sinfxonalari tashkil etildi. 1180 ta maktabgacha ta'lim tashkilotlarida hamda 1060 ta mahallalarda yo'l harakati qoidalarini o'rgatish maydonchalari yaratildi. Bu esa mahallalarda targ'ibot, tashviqot ishlarini olib borishga zamin yaratmoqda. Harakatlanish xavfsizligi bu insonlar hayotini muhofaza qilish, ayniqsa bolalar hayotini xavf-xatardan saqlash demakdir. Bugun mamlakatimiz yo'llarida avtomobillarning soni oshganligini hisobga olib, harakat xavfsizligini ta'minlash muhim sanaladi. Albatta, bu jarayonda bolalarimiz ham ba'zan piyoda, ba'zan esa yo'lovchi sifatida yo'l harakatining faol ishtirokchisiga aylanishadi. Aytish joizki, yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash va ko'ngilsiz hodisalarning oldini olishda bolalar o'rtasida profilaktik tadbirlarni olib borish muhim ahamiyat kasb etadi. Targ'ibot tadbirlardan ko'zlangan maqsad ham avtohalokatlarning oldini olish, transport va piyodalar harakatini, jumladan bolalar harakati serqatnov bo'lgan yo'llar va joylarda aniqlangan kamchiliklarni bartaraf etish, ta'lim maskanlarida o'quvchilarga yo'llarda harakatlanish borasidagi qoidalarni yanada chuqurroq o'rgatishdir. Respublikamizda mavjud bo'lgan 10 mingdan ortiq umumta'lim maktablarida yangi o'quv yiliga tayyorgarlik davomida maktablar atrofidagi yo'llar taftishdan o'tkazilib, yo'l yotiq chiziqlari chizildi va yo'l belgilari yangilandi. O'quvchilarga yo'l harakati qoidalarini puxta va mukammal o'rgatish kelgusida ko'plab ko'ngilsiz holatlarning oldini oladi. Musobaqaning ochilish marosimida so'z olganlar, keyingi yillarda bu sohada amalga oshirilayotgan ishlar, bu jarayonda esa yashil chiroq musobaqasining o'rni va ahamiyati katta ekanligini ta'kidlab o'tishdi. Ushbu musobaqada ishtirok etayotgan bolalarning deyarli barchasi yo'l harakati qoidalari bo'yicha 80-90% bilimga ega. Shuni inobatga olgan holda ularning orasidan shijoatli, bilimli bir bola chiqib test sinovlarida ishtirok etdi. Yashil chiroq 2023 musobaqasida viloyatdan kelgan jamoalar turli shartlar bo'yicha bellashib, o'z bilimlarini sinovdan o'tkazishdi. Shulardan biri yo'l harakati qoidalari bo'yicha nazariy imtihon bo'lib, bu shart 20 ta savoldan iborat bo'lib, har bitta to'g'ri belgilangan javob uchun 1 ball qo'yildi. Bunda har bir guruhdan bitta ishtirokchi qatnashib, ushbu shart uchun 25 daqiqa berildi. Navoiy viloyati, Xorazm viloyati hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi yuqori o'rinlarni egallashdi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, nazariya va amaliyot o'sha bolalarning bilim ko'nikmalarini yanada mustahkamlaydi. Ushbu musobaqaning eng qiziqarli shartlaridan biri bu yosh velosipedchilar musobaqasi bo'ldi. Ushbu musobaqada har bir jamoadan bir nafar vakil ishtirok etdi. Musobaqaning shartiga ko'ra 8 shaklda chizilgan chiziqda, ya'ni ushbu chiziqni bosmasdan velosipedda harakatlanish, to'siqlardan o'tish, yana ko'prikchadan o'tish va bir ustunchadan ikkinchi ustunchaga suvni to'kmasdan olib o'tish sharti edi. Bu musobaqada Sirdaryo, Surxondaryo, Navoiy, Farg'ona va Toshkent viloyati jamoalari vakillari bexato bajarib, eng yuqori balni qo'lga kiritishdi. Yana bir asosiy shartlardan biri texnika ijodiyoti bo'lib o'tdi. Bunda bolalar belgilangan nizom talablari asosida transport vositasining kuzov qismi qo'lda, ya'ni qo'li bola usulda yasalgan holda tayyorlangan bo'lish kerakligi belgilangandi. Ushbu moslamalar, ya'ni uskunalar qo'lda yasalganligi tekshirildi. Barcha hududlar haqiqatan ham belgilangan nizomga rioya qilgan holda qo'lda yasab kelganliklari ma'lum bo'ldi kuzov qismini. Uni amalga oshirish jarayonida transport vositasini chapga, o'ngga, orqa tomonga yurgizdirish, shuningdek belgilangan tartibga rioya qilgan holda garajga olib kirish tartibi bajarildi. Bu shartni bajarishdi. Ahamiyatli jihati shundaki, fishkalardan foydalanildi. Transport vositasi harakati davomida fishkalarga tegib ketmasligi, chapga o'nga burilishda tegib ketmasdan xavfsizlikni ta'minlagan holda burilishni amalga oshirilishiga e'tibor qaratildi. Shuningdek, garajga olib kirish jarayonida qaysi jihatlarni inobatga olish kerakligi o'rganildi. Men bu jarsda shaxs avtomobillar
haydovchisi shartida qatnashib, bu avtomobil menen shartda ballarda aldım. Bu avtomobilde men maxsus qog'ozlardan istiganman. Ham bu avtomobil murakkab joylardan arxayin o'tib keta oladi. Bu avtomobil o'zime qulay. Yo'l harakati qoidalariga ko'ra bolalarga yo'llarda velosipedlarni boshqarish 14 yoshdan ruxsat etiladi. Hozir ushbu musobaqada qatnashayotgan ishtirokchilar 13-14 yosh atrofida ekanligini inobatga oladigan bo'lsak, 14 yoshga to'lganlari yo'llarda velosipedni belgilangan qoidalarga rioya etgan holda boshqarishlari mumkin. Shuni inobatga olgan holda musobaqada aynan velosipedni to'g'ri boshqarish bo'yicha ham shart mavjud. Ushbu shartda bolalar ishtirok etishdi. Velosipedni boshqarishda birinchi navbatda tartibga solishning ishorasiga rioya etish, keyingi navbatda esa tartibga soluvchi bo'lmaydigan bo'lsa, svetofor ishorasiga rioya etish. Agarda tartibga soluvchi ham yoki svetofor ham bo'lmaydigan taqdirda qanday harakatlanish kerakligi bo'yicha sinovlarda ishtirok etishdi. Bugungi kunda 6 milliondan ziyod o'quvchimiz har biri bu yo'l harakati ishtirokchisi hisoblanadi. U xoh ko'chada bo'lsin, xoh maktabda bizning farzandlarimiz yo'l harakat qoidalarini buzmasligini bu albatta shu yashil chiroq musobaqasi orqali biz o'quvchilar ongiga singdiramiz va buni albatta har birimizni bugungi asosiy vazifalarimizdan biri bo'lganligi uchun bu kelajakda ham ichki ishlar yo'l harakat xavfsizligi xizmati xodimlari bilan birgalikda bu yo'nalishimizni biz kengroq qamrab olishimiz kerak. Kerak bo'lsa 6 million o'quvchimizni biz yashil chiroq musobaqasiga jalb qilishimiz kerak deb o'ylaymiz. Biz jamoamiz bilan yashil chiroq musobaqasining birinchi tez yordam shartida qatnashdik va favqulodda vaziyatlarda jarohat olganlarga, ya'ni bemorlarga shifokorlar kelguncha birinchi yordam bo'yicha amaliy va nazariy savollarga javob berdik va yaxshi baholarni oldik. Ushbu musobaqaning asosiy sinovlaridan biri yosh tartibga soluvchining ishoralari haqida bo'lib o'tdi. Guruh a'zolaridan biri chorraha markazini egalladi va ushbu jarayonda yo'l harakati qoidalarining 38-bandiga asoslangan holda tartibga soluvchining ishoralarini ko'rsatib berdi. Bunda asosiy ishoralar piyodalarga nisbatan, shuningdek, relisli hamda relissiz transport vositalariga nisbatan qo'llanildi. Tartibga soluvchining qaysi ishorasida piyodalar qaysi tomonga o'tishi mumkinligi, avtomobillar qaysi tomonga harakatlanish kerakligi, shuningdek, velosipedlar qaysi joydan o'tishib, ya'ni harakatlanib o'tish kerakligi haqida bolalar ham ko'p tushunchalarga ega bo'lishdi. Shartlardan yana biri piyodalarning vazifalari va harakatlariga oid sinov sharti edi. Bunda jamoadan bir nafar vakil ishtirok etib, hakamlar tomonidan berilgan savollarga, ya'ni biletlardan biriga jamoa vakili javob berish kerak bo'ldi va ushbu shart 5 ballik tizim asosida baholandi. Harakat xavfsizligini ta'minlash bu bolalar hayotini asrash demakdir. Bu kabi tanlovlarimizni ikki vazirlik o'rtasida kengaytirishimiz kerak va bu orqali biz bolalarimizni, farzandlarimizni hayotini asragan bo'lamiz. O'zimiz ham guvohi bo'ldik, juda bolalarimiz o'ziga ishongan, savollarga aniq, dadil javob beryapti va bundan ko'rinib turibdi shu Vazirlar Mahkamasining qarori bilan tasdiqlangan yashil chiroq nizomini bolalarimiz o'qib, har bitta nozik jihatlarini ham bilishyapti. Bu ham albatta demak, joylarda yaxshi targ'ibot va ularga aniq materiallar berilgan. Ushbu musobaqa jami 4 bosqichdan iborat bo'lib, dastlab sinflar aro, tuman shahar bosqichi va viloyat bosqichi. Viloyat bosqichida g'alaba qozongan jamoalar respublika bosqichida o'zaro birlashdi. Ushbu musobaqada jamoalar jami 13 ta shartda o'zaro kuch sinashdi. Jamoalarning safda yurish tayyorgarligi, piyodalar vazifalari va harakatiga oid sinov, yosh velosipedchilar musobaqasi, yosh tartibga soluvchi sinovi, guruh sardorlari bellashuvi, chorraha maketini yasash bo'yicha bellashuv, birinchi tibbiy yordam ko'rsatish, texnika ijodiyoti tanlovi, avtomobillar bilimdoni, yo'l harakati qoidalari bo'yicha imtihon, velosiped boshqaruvchilarining chorrahada harakatlanishi, yashil chiroq targ'ibot guruhlarining chiqishi va media ijodiyot mahsulotlari kabi shartlarda o'zaro kuch sinashdi. Men birinchi meditsinal yordam ko'rsatuv, sapta juru sayhli eng yaxshi etaplarda qatnashdim. Birinchi meditsinal yordam ko'rsatuv bosqichi bu eng ahamiyatli bosqichlardan biri bo'ldi. Sebebi inson umrining saqlab qolish bo'yicha biz o'z bilgan bilimlarimizni, kunlik bilimlarimizni ko'rsatib berdik. Ham bu jarayonda qatnashuvimiz natijasida o'z bilimlarimizni o'rgandik, tajriba orttirdik, ham ko'plab do'stlar orttirdik. Barcha o'quvchilar musobaqa bilan cheklanib qolmaydi. Ular mahallabay kesimida inspektorni oldida yuradi. O'zlari targ'ibotchilar guruhini tuzib olgan. Joylarda yo'l harakat qoidalariga amal qilishlari bo'yicha targ'ibot ishlarini olib boradi. O'zini safini kengaytiradi. Bu tadbirda bo'lib o'tishi nafaqat bolalarga, balki ularning ustozlari, qolaversa biz ichki ishlar organlari xodimlariga ham juda katta foydasi bor. Mana masalan 14 ta viloyat shahardan tashrif buyurgan jamoa a'zolari ular mutaxassislardir. Ular bilan biz gaplashamiz, suhbatlashamiz. O'zini viloyatida qaysidir yo'l transport hodisalarini oldini olishga qaratilgan yoki harakat xavfsizligini ta'minlashga oid qaysidir tajribasini bizga namoyish qiladi.
Ve o'sha natijasida nima natijadorlikka erishganligini aytib beradi. Biz uni o'rganamiz. Biz o'zimizda tajriba qilib o'rgangan yoki amaliyotda sinagan uslublarimizni bularga o'rgatamiz. Demak, bir-birimiz bilan tajriba almashayapmiz. Maqsad bitta. Xavfsiz va ravon yo'l tashkil etish. Hozirgi vaqtda respublikamiz bo'ylab yo'l patrul xizmati xodimlarining mahallabay ishlash tizimi yo'lga qo'yilgan. Ushbu tizim qizil yoki sariq toifadagi hududlarning yaxshilanishi, ya'ni yashil toifaga o'tishi, yaxshi natijalarga erishishida o'zining ijobiy samarasini ko'rsatmoqda. Tizim doirasida velosipedchilar uchun ham alohida xavfsizlik choralarini ko'rilishi ta'minlanmoqda. Ya'ni velosipedchilar harakatlanishi mumkin bo'lgan alohida yo'laklar, tasmalar tashkil etilib, ushbu tasmalar tegishli chiziqlar hamda belgilar bilan jihozlanishi ham ta'minlanmoqda. Ushbu musobaqaning mahallabay ishlash tizimiga bog'liqlik joyi shundaki, ishtirokchilar musobaqa davomida egallagan nazariy bilimlarini amaliyotda ham albatta tatbiq etib, o'z tengdoshlariga hayot uchun muhim bo'lgan qoidalarni o'rgatishadi degan umiddamiz. Bellashuvning yana bir shartlaridan biri bu jamoalarning safda yurish tayyorgarligi sharti bo'ldi. Unda jamoaning barcha vakillari ishtirok etib, jamoalar safda belgilangan qoidalarga asosan saf qo'shig'ini kuylab, safda yurishlari kerak bo'ldi. Ushbu shart hay'at a'zolari tomonidan 5 ballik tizimda baholandi. Andijon viloyatida ishtirokchisiman. Biz media ijodiyot o'quvchilarning targ'ibot chiqishlari shartida biz o'quvchilar yo'l harakati qoidalariga amal qilmasligi, avtomobil serqatnov joylardan quloqlariga quloqchinlardan foydalanib, telefonlardan foydalanib yurishlari oqibatida yo'l transport hodisalari yuzaga kelishini sahna ko'rinishi orqali ifodalab berdik. O'zimizning tengdoshlarimizga yo'lni qanday kesib o'tish va qayerlardan o'tish mumkinligini targ'ib qildik. Yashil chiroq musobaqasi bizda yaxshi taassurot qoldirdi. Biz bilimlarimizni yanada mustahkamlab oldik. Shunda u qizni telefon raqamini olmoqchi bo'ldi. Va qizni restoranga taklif qildi. Sahna ko'rinishining asosiy maqsadi har bir inson yosh bo'ladimi, katta yoshli inson bo'ladimi, yo'l harakati qoidalariga amal qilishi shart. Yo'l qoidasi umr foydasi. Musobaqaning hozirga qadar bo'lib o'tgan shartlariga e'tibor qaratadigan bo'lsak, birinchi navbatda yo'l harakati qoidalari bo'yicha imtihon, keyingi navbatlarda esa yosh velosipedchi musobaqasi, yosh tartibga soluvchi, shuningdek, birinchi tez tibbiy yordam ko'rsatish hamda texnika ijodiyot shartlari bo'lib o'tdi. Bu shartlarda Qoraqalpog'iston Respublikasi, Namangan, Surxondaryo, Xorazm viloyatlari hamda Toshkent shahridan kelgan ishtirokchilar hamda shijoatli ekanliklarini, shuningdek, puxta tayyorgarlik ko'rganliklarini isbotlashdi. Musobaqada yana bir shart mavjud, bu chorraha maketini yasash. Bunda guruhdan 2 nafar ishtirokchi qatnashadi. Ishtirokchilar tomonidan xuddi ko'chalarimizdagi chorraha kabi maket yasaladi. Qog'ozdan va boshqa uskunalardan, jihozlardan foydalangan holda ushbu chorrahaning yasalishida hay'at a'zolari tomonidan chorrahaning qanchalik mukammalligiga e'tibor qaratiladi. Ya'ni tartibga solinganligi, tegishli yo'l belgilari hamda yo'l chiziqlari bilan jihozlanganligi va harakat to'g'ri tashkil etilganligiga alohida e'tibor qaratiladi. Biz har doim yo'l harakati ishtirokchisi, misol uchun piyoda, yo'lovchi bo'lib harakatlanib, yo'l harakati qoidalariga amal qilishimiz kerak. Tartibga solingan chorrahani tasvirlab berishdan asosiy maqsad chorrahalardagi har birta harakatlanayotgan ishtirokchilarning harakat xavfsizligini ta'minlashdir. Biz shahardan tashrif buyurdik. Ushbu maketni yasadik. Asosiy e'tiborni biz har xil mayda detallarga, yo'l belgilariga, svetoforga, tartibga soluvchiga hamda piyodalar o'tish joyiga qaratdik. Biz yasagan ushbu chorraha piyoda va avtomobillar uchun xavfsiz deb o'ylayman. Ushbu musobaqaning maqsadi yo'l harakati qoidalarini bolalikdan yoshlarga singdirish hamda bolalar o'rtasida yo'l transport hodisalarini oldini olish hamda ularni madaniyatli yo'l harakati ishtirokchisi sifatida shakllantirishdan iboratdir. Shuni alohida ta'kidlash lozimki, mazkur bellashuvlar ichki ishlar hamda maktabgacha va maktab ta'lim vazirliklari yoshlar ishlari agentligi hamkorligida o'tkazildi. 9 mingdan ziyod dedik, ta'lim muassasalarimizda targ'ibot guruhlari bor. Ushbu targ'ibot guruhlarimiz albatta o'zini bilimini, ko'nikmalarini mahallada, oilada, ta'lim muassasalarida borib
o'zini tengdoshlari, akalari bo'ladimi, u singili bo'ladimi, ularga o'rgatish. Demak, bundan ko'rinib turibdiki, bizning qamrovimiz yildan yilga, kundan kunga kengayib bormoqda. Bizning maktabimizda yosh targ'ibotchi klubi tashkil etilgan. Men mana shu klub a'zosiman va bizning maktabimizga har juma kuni ichki ishlar bo'limi xodimlari kelib, darslar o'tkazadi. Darslar juda qizg'in, bahs va munozaralarga boy bo'lib o'tadilar va biz ular bilan birgalikda bolalar bog'chalariga borib ham bolalarga yo'llarda qanday harakatlanish to'g'risida ko'proq ma'lumotlar beramiz. Va bizning maktabimizda yo'l harakati xonasi tashkil etilgan. Biz bu xonada darslar olib boramiz va shu bilan birgalikda yo'l belgilarini o'rganamiz. Bellashuvning yana bir shartlaridan biri yosh tartibga soluvchi sinov edi. Unda jamoaning bir nafar vakili ishtirok etib, chorrahada hakamlar hay'ati tomonidan berilgan savollarga jamoa vakili ko'rsatib, izohlab berish kerak edi. Ushbu shart 5 ballik tizim asosida baholandi. Men yashil chiroq musobaqasiga kelib, o'z bilmagan bilimlarimni tengdoshlarimdan o'rgandim. Biz fikrlar almashib, ko'pgina bilimlarni yangiladik. Men yashil chiroq musobaqasidan katta taassurot oldim. Men yashil chiroq 2023 ko'rik tanlovida sardorlar bahsida ishtirok etdim va ushbu shartda yuqori ballni qo'lga kiritdim. Ushbu ballni qo'lga kiritishimda menga Avtohamroh jurnali ko'makdosh bo'ldi. Chunki Avtohamroh jurnalida har bir sahifasida bolalar uchun ajratilgan sahifadagi qoidalarni yod olganman. Ushbu qoidalar menga asqotdi. Video reportaj shartida esa biz boshqa yo'ldagi yo'lovchilar va piyodalardan yo'l transport hodisalarini oldini olish hamda piyodalarning va haydovchilarning xavfsizligini ta'minlash savollarining javobini so'radik. Xulosamiz shu bo'ldiki, yo'lda yurgan har bir piyoda, yo'lovchilar va haydovchilar yo'l harakati qoidalarini bilishlari va unga amal qilishlarini biz o'z video reportajimizda ifodalab berdik. Qiziqarli bahslardan so'ng g'oliblar e'lon qilindi. Natijalarga ko'ra 3-o'ringa Farg'ona, Namangan, Navoiy viloyatlari hamda Toshkent shahri o'quvchilari munosib deb topildi. 2-o'rin esa Xorazm, Surxondaryo va Toshkent viloyati vakillariga nasib etdi. Qoraqalpog'iston Respublikasi jamoasi faxrli 1-o'rinni egalladi. Biz Jasil Shiroq jarsinda sıyla 1-o'rinni egalladik. Buning uchun biz juda yaxshi tayyorlanib kelgan edik. Men jarsda avtotest chishu, sapta jiru siyaqli shartlarda qatnashdim. Ham yuqori natijalarga erishdim, ham bilmaganlarimni o'rganib oldim. Jarış juda qiziqarli bo'lib o'tdi. Har bir inson yo'lda harakatlanganda yo'l harakati qoidalarini amal etuvi kerak. Yo'l qoidasi umr foydasi. Shuningdek, turli nominatsiya bo'yicha g'oliblar aniqlandi. Jamoalarning safda yurish turi bo'yicha Andijon viloyati o'quvchilari, targ'ibot guruhi chiqishlarida Jizzax viloyati vakillari, yosh velosipedchilar musobaqasida Sirdaryo viloyati vakili, yosh tartibga soluvchi sinovida Samarqand viloyati qatnashchisi, velosiped boshqaruvchilarining chorrahada harakatlanish turida Qashqadaryo viloyati ishtirokchisi, piyodalar vaziyatlari harakatiga oid sinov turida Buxoro viloyati ishtirokchisi, birinchi tibbiy yordam ko'rsatishda Navoiy viloyati o'quvchilari ishtirok etishdi. Ularga diplom va esdalik sovg'alari, kitoblar to'plami tantanali ravishda topshirildi. Yo'llarda sodir etilayotgan ko'ngilsiz hodisalarni oldini olishga faqat yo'l patrul xizmati xodimlari mas'ul emas. Bunda mahalla, ta'lim maskani hamda soha vakillari, umuman olganda jamoatchilik nazorat subyektlari ishlash kerak. Ani o'shanda bu masalan seni farzanding, bu qo'shnimning farzandi, bu menga yaqin odam emas-ku demasdan. Biz hammamiz birikib o'sha xubuzarlikka qarshi kurashsak kelajakda o'zini ijobiy natijasini beradi. Maqsad esa bitta, u ham bo'lsa, farzandlarimizni turli noxush holatlardan asrash barobarida ularda qonun va qoidalarga nisbatan hurmat hissini shakllantirish. Tantanada vatan tarannum etuvchi kuy qo'shiqlar yangradi.